O'zim hozir shunaqa нежный variantidan kiyib olganman, qizlar. Xohlovchi klientlarimiz uchun shunaqa chiroyli gulli variantlari bor. Gulli variantlari ham judayam chiroyli. Ayniqsa mana bu har xil tug'ilgan kunlarga, o'tirishlarga, bayramlarga или kollektivlar bilan anaqa o'tirishlarga borayotganinglarda chiroyli obrazlar bilan qilishga zo'r tushadi toshli variantlari. И keyin mana bunaqa необычный to'rli variantlari ham bor, setkali, qaranglar. O'sha asal gullarimiz ham. Keyin beretkalarimiz ranglari bilan kelgan. Hozir havolar sovuq bo'lganligi uchun asosan qalinroqlaridan ko'proq olib kelyapmiz. Issiqqina qilib kiyib yurasiz. А так xohlasanglar, mana bunaqa variantlari ham bor, нежный. Bular ham yupqa emas, bular ham zo'r вообще. Qaranglar, ranglari. Bu yoqda ham ranglari bor mana. Bemalol judayam скидка li zo'r narxlarda xarid qilsanglar bo'ladi.